Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Azon TV telekanali orqali tahlil ko'rsatuvining navbatdagi sonini boshlaymiz. Kanalimiz o'z faoliyatini boshlayotgan paytda biz telekanal orqali sport, xususan futbol mavzusida gaplashish haqida umuman o'ylamagandik, lekin 2019-yilda Birlashgan Arab Amirliklarida o'tkazilgan futbol bo'yicha Osiyo chempionati, ya'ni Osiyo kubogi bizning fikrlarimizni ham o'zgartirib yubordi. Ya'ni biz uchun deyarli futbol mamlakati hisoblanmaydigan va aholisi 1 million 700 ming kishidan iborat bo'lgan Qatarning martlarcha bir jasorat ko'rsatgan holda Osiyo chempioni bo'lgani juda ko'pchilik uchun surpriz bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi va shu mavzu yuzasidan suhbatlashish uchun biz bugun studiyamizga taniqli futbol sharhlovchisi Xayrulla Hamidovni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum Xayrulla aka, studiyamizga xush kelibsiz. Xayrulla aka, siz ushbu turnirni biz televizor orqali tomosha qilgan bo'lsak, bevosita Birlashgan Arab Amirliklarida bo'lgan holda kuzatdingiz. Umuman olganda chempionatni o'tkazilishi saviyasi haqida qanday ta'rif berasiz? Ishlarni tashkil qilinishi, matbuot anjumanlari va jurnalistlarga yaratilgan sharoitlar. Endi shaxsan o'zimda taqqoslik imkoniyati yo'q, chunki bunday yirik musobaqada birinchi ishtirok etishim edi, birinchi marotaba. Shuncha oldingilarini bilmayman, shaxsan ko'zim bilan ko'rmaganman. 2019-yilgi jahon chempionati yoshlar o'rtasida. Endi unda bilasizmi, birinchidan yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionati, jahon chempionati va baribir Osiyo kattalar o'rtasidagi haqiqiy milliy terma jamoalar o'rtasidagi qit'a chempionati menimcha yoshlar o'rtasidagi jahon chempionatidan ham yuqoriroq musobaqa hisoblanadi. Bu yer butunlay boshqa o'lchovlarda kechadigan bahslardan iborat. Shuning uchun aytgandim va menimcha Osiyo chempionatini taqqoslash kerak bo'lsa, Osiyo chempionati bilan taqqoslash kerak. Men boshqa narsa aytmoqchi edim. U yerda bo'lganimda, misol uchun, o'sha Osiyo futbol konfederatsiyasida faoliyat yuritayotgan hamyurtimiz, ukamiz, ajoyib iqtidorli jurnalist, sobiq jurnalist desak ham bo'ladi, Avaz Berdiqulov bor. Undan misol uchun ma'lumotlarni, juda ko'p ma'lumotlarni olishga muvaffaq bo'ldik. Keyin misol uchun Shuhrat Shokirjonov, yana boshqa jurnalistlar ham bor ediki, ular Qatarda o'tkazilgan 2011-yilgi Osiyo chempionatida xuddi shunday jurnalist tariqasida borishgan, kuzatishgan edi. Ularning qiyosiga qaraganda Birlashgan Arab Amirliklaridagi musobaqa tashkilotchilik e'tibori bilan u qadar saviya yuqori darajada o'tmadi. Men uchun yuqoridek ko'rindi. Chunki aytayapman, birinchi marotaba. Keyin o'zi umuman Birlashgan Arab Amirliklaridan men bu musobaqaga nisbatan boshqacha bir eyforik munosabatni kutmagandim. Chunki u yer boshqa yo'l bilan ketyapti, bilasiz, Dubay sanoati boshqa tomonga o'zini rivojlantirish maqsadlari. Endi ajablantirdi ba'zi o'rinlarda, hatto taksiga chiqilgan holatlarda stadionga deyilsa, stadionlarni ham bilmayotganliklari Osiyo chempionati bo'layotgan paytda unchalik qiziqish yuqorimasligini bildik. Ammo yana boshqa tomoni ham bordi. Birlashgan Arab Amirliklarida boshqa xalqlardan kelib ishlayotgan odamlar ko'p. Ayniqsa hindlar, Pokistondan kelgan juda ko'p, misol uchun yana boshqa mamlakatlarning ko'p fuqarolarini ko'rdik. Ayniqsa hindlar ko'p. Hattoki uchinchi tili hind tili ham ekan, ingliz tili, arab tili va hind tili. Deyarli hamma joyda uchta til yoziladiyu, qaysi tilga bosish kerak, telefonlarda, boshqalarda hind tili bor. Demak, ular ko'p. Hindlar o'zi hamma joyda ko'p, xitoyliklarga o'xshab. Va shu ham sabab deb o'ylayman. Misol uchun, hindlar birinchi Hindiston terma jamoasining g'alabasidan so'ng ehtimol qiziqqan bo'lishlari mumkin, lekin boshqa mamlakatda ishlayotgan qatlam baribir, misol uchun, boshqacha ishi bilan ovoradi. Ularni ishi bir tartibda davom etayotgan bo'ladi. Futbol ularni qiziqtirmasligi turgan gap. Birlashgan Arab Amirliklarining o'z mahalliy aholisi baribir qiziqdi deb o'ylayman. Biz ularni ko'rmadik-da, shuning uchun ehtimol mana shu
amirliklar umuman qiziqmadi degan fikr kelib qolgan bo'lishimiz mumkin. Ayniqsa musobaqaning oxirlariga borib turib, Birlashgan Arab Amirliklari shu yarim finalgacha yetib kelgandan so'ng o'z-o'zidan qiziqadi har qanday mamlakatda. Bu yoqni endi ko'rishga bizga Avstraliya xalaqit berib qoldi. Shuning uchun o'ylaymanki, tashkilotchilik masalasida ulardagi sharoitlar zo'r, gap-so'z bo'lishi mumkin emas, ammo qatarchalik bo'lmaganiga omillarni sanab o'tdim-ku. Misol uchun Qatar kichkinaroq davlat. Kichkina. Va hattoki 3 ta o'yinni o'rtasida hozir misol uchun Dubayda bo'ldi, Sharjada bo'layotgan bo'lsa, 2 soatlik transportda yurgan holatda Abu Dabiga keldik. Alayinga keldik. Alayin bilan ham Abu Dabi o'rtasidagi masofa shuncha ekan, ya'ni uchburchak shaklidadi. Bir-biridan shuncha masofa farq qiladi. Deyarli 2 soat yurilar ekan. Lekin Qatarda, misol uchun Toshkentda musobaqa bo'layotgan bo'lsa, misol uchun Paxtakor stadionida eng uzog'i bir Chirchiqda o'tkazilgandi. Bu yo'g'i misol uchun yangi yo'lda Sirdaryochalik masofa bo'lmagan. Qatar o'zi kichkina. Boya aytib o'tdingiz-ku, menimcha sal aholisi ko'proq bo'lsa kerak, 2 million bilan 3 million o'rtasida edi. Men katta rol o'ynamaydi-yu. Qatarga alohida to'xtalsak kerak. Haliroq Birlashgan Arab Amirliklaridagi holat shunaqa edi, lekin Osiyo futbol konfederatsiyasi ana musobaqalarni tashkil qilish borasida ancha o'sganligini ham ko'rsatdi. Chunki baribir bu yerda gap musobaqani o'tkazayotgan mezbon davlatda emas ko'proq, tashkilotda deb o'ylaymanda. Ularning munosabati o'zgargani menga juda ham yoqqan tomoni, 3-chi o'rin uchun kechadigan bahslar ortiqcha hisoblaymanda. O'zi oldinda mana shunga biroz qarshi fikrlar ham bildirganman. Jahon chempionatida ham xuddi hali o'tish uchun o'tayotgandek kechadi. Oldin ham shunaqa bo'lgan. Masalan, terma jamoamiz 3-chi o'rin uchun bahs olib borgan 2011-yili. O'sha o'yinni eslasangiz, 6-0dan keyin o'zi tatimaydi hech qanaqa o'yin ham u. Ammo 3-chi o'rin nima-yu, 4-chi o'rin nima? Ammo 1-chi o'rin bilan 2-chi o'rin o'rtasidagi farq qanaqa bo'ladi? Bitta terma jamoa yig'laydi, bitta terma jamoa butunlay bayram qiladi. Yuqori. 3-chi o'rin bilan 4-chi o'rin o'rtasida u qadar katta farq bo'lmaganligi uchun jahon chempionatida ham kuzatildi. Bilmayman nima uchun FIFA jahon chempionatini olib tashlamayapti. Yevropa chempionati olib tashlangan. UEFA to'g'ri qilgandi baribir. Mana Belgiya bilan Angliya guruhdan o'zi bir navbatchi o'yinni o'tkazib chiqdi va oxirida ham deyarli shu navbatchi o'yin maqomida bo'ldi. Ichida navbatchi uchrashuvni o'tkazib qaytdik kelasi. Shuning uchun mana shu tomonlari bu Afrika tashkilotini o'sayotganligini ko'rsatadi. Munosabatlar, pul misol uchun yaxshi tomonlarini ko'proq ko'rdim. Endi yana taqqoslamayapman. O'zi umuman siljiyotganligini kuzatdim va menga juda ham yoqqan tomoni Birlashgan Arab Amirliklarida o'tayotgan musobaqada hakamlar 2 ta o'yinda Birlashgan Arab Amirliklari yon bosdi. Qirg'iziston bilan kechgan uchrashuvda va 1-chi o'yinda Bahrayn bilan bo'lgan o'yinda oxirida penalti qo'yib berishdi. Bu o'yinda ham oxirida penalti qo'yib berishdi. Lekin muhim ballalarda bu yerda Afrika turib berdi-da. Men shunday deb o'ylayman. Chunki baribir mezbon mamlakatga, mezbon mamlakat tomondagilar kuch ishlatishmasa ham baribir qandaydir ta'sirlarni o'tkazishadi. Masalan, Fransiyada o'tkazilgan jahon chempionatida bilasiz, o'sha braziliyalik Ronaldoni qanday o'ynaganligini, oxirida bu narsalarga ko'p o'sha mahalliy aholi ta'sir o'tkazgandi. Barcha mamlakatda bo'ladi bu jahon chempionatlari. Lekin Osiyo futbol konfederatsiyasi oxirgacha hakamlar masalasida ham yaxshi ishlaganligi kuzatildi-da. Men shu tomondan ko'proq o'sishlarini ko'rdim. Faqatgina shu terma jamoamizni natijalari uncha odam yoqmadi. Xayrlaki, mana oxirgi 2018-yil jahon chempionati saralash o'yinlarida Qatar terma jamoasini biz kuzatdik o'zaro o'yinlarda ham va shu qisqa davrda Qatar qanday qilib Osiyo chempioni bo'ladigan darajada o'sa oldi. Bu o'sha paytda deylik Osiyo chempioni bo'ladigan jamoa sifatida shaxsan menda shunaqa taassurot qoldirmagandi. Yo'q, hech kimda, hattoki bizda hali radioda dasturimiz bor-ku, uch o'g'lon. Onda-sonda siz ham qatnashib turasiz. Ana shunda finaldan 2 soat oldin gaplashganimizda ishonavering, Bobur ham, Jamoliddin ham, men ham Qatar terma jamoasi chempion bo'ladi degan gap ishlatmaganmiz. Siz-ku endi saralash bahslaridagi Qatarni aytyapsiz. O'sha o'yinda ham favorit Yaponiya dek ko'ringan va uchrashuvning 10 daqiqasi davomida ham Yaponiya terma jamoasi favoritligini namoyish etdi. Endi baribir tasodifan chempion bo'lmaydilar.
bu gap noto'g'ri. Gretsiya terma jamoasi ham o'sha 2004-yilgi eng tasodifiy terma jamoa sifatida tarixda qolgan bo'lsa, Daniyani ham men tasodifiy demagan bo'lardim. Daniyada o'sha paytda biroz yoqimtoy yulduz darajasiga chiqqan futbolchilar bor edi. Ammo Gretsiya terma jamoasi mutlaq, masalan, musobaqaga ketayotgan paytda o'sha reyting e'lon qilinadi. 16-chi terma jamoa edi. 16 terma jamoa ishtirok etgan va Gretsiya terma jamoasi Portugaliyaga o'xshab turib, masalan, yengil tomondan ketib, tasodifan ham chempionlikni qo'lga kiritmagan. Barcha o'yinlari og'ir bo'lgan. Masalan, kuchli terma jamoalar bilan Yevropaning o'sha paytlardagi eng zo'r terma jamoalar bilan bahs olib borgan. Portugaliya bilan 2 marta o'ynagan, Fransiya terma jamoasi bilan Zidane bilan bor Fransiya. Ustiga 2002'da Zidane va uning terma jamoasi muvaffaqiyatsiz qatnashgan, bitta ham gol ura olmagan. Alamzada bo'lib turgan Fransiyani yuta olgan Chexiya, menimcha tarixidagi eng chiroyli Chexiya edi. Mana shularni yenggan va bu har doim misol uchun tasodif bir ikkita bo'lishi mumkin endi. Ya'ni futboldagi tasodif deganimizda endi tavofiqku aslida. Lekin biz nimani tasodif deyapmiz? Bir terma jamoa himoyaga e'tibor qaratib, oxirida borib urib kelish ba'zan futbolda o'xshab qoladi. Lekin davraviy tizimda mana shunaqa katta musobaqalarda bunday terma jamoalar bir xil o'ynab oxirigacha bora olmaydi, iloji yo'q narsa. O'sha yili Gretsiya chempionlikni qo'lga kiritgan va buning tagida yetarlicha sabablar bo'lgan. Xuddi shuningdek, Qatar terma jamoasida ham endi to'g'ri chempion bo'lgandan keyin aytyapmiz. Chempion bo'lmadi ham deylik. Yarim finalga yoki finalga chiqqan Qatar terma jamoasi haqida ham hozir gaplashsak bo'laverardi. Yaponiya terma jamoasiga yutqazish uyat emas finalda. Yutdi, endi bu yerda boshqa omillar bor. Misol uchun men ko'p takrorladim va yana hozir sizni ham ko'rsatuvingizda gapirishga majburman. Qatar terma jamoasi guruh bahslarini ko'tarinki kayfiyat bilan o'tkazdi va o'zi musobaqa davomida hammasi hali agar taqdirida bo'lsa, hammasi shunga qarab ketadi-ku. Xuddi shu narsa Qatarda ko'zga tashlandi. Bu endi tayyorgarliklar, Aspire maktabining faoliyati, Felix Sanchez faktorlaridan tashqaridagi narsalarni aytayapman, bu haqda alohida to'xtalamiz. Xuddi Qatar uchun qilingandek bo'ldi sababi. Mana birinchi o'yinda o'zi guruhiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Saudiya Arabistoni, Livan hamda Shimoliy Koreya edi. Va Shimoliy Koreyaning ahvolini ko'ryapmiz. Avlodlar aramiz shuni Shimoliy Koreyada o'zi nima bo'layotganini bilmaymiz ham. Futbolchilarni o'zi tanimaymiz ham. Yo'q, o'zi ularni ichkarisiga kira olmaymiz ham. Lekin biz bilamizki, biz mana shuncha yildan beri orzu qilayotgan jahon chempionatiga ular chiqqan. To'g'rimi? 10-yil jahon chempionatiga yo'l olishgan. Demak, ularda bir qandaydir avlod bo'lgan. Tasodif ham bo'lmaydi. Yaxshi o'yin ko'rsatishgan. U yerda muvaffaqiyatli ishtirok etmagan bo'lsa ham, lekin saralash bahslarida zo'r o'ynaganda bekorga yuta olmaydi-ku. Va biz bilan ham o'sha Mirjalol Qosimov o'sha terma jamoadan ketishdan sal oldin 4-2 hisobida g'alaba qozongan va keyin Babayan boshchiligidagi terma jamoamiz 3-1 hisobida javob bergan bo'lsa ham, lekin ishonch bilan ayta olamanki, Shimoliy Koreya terma jamoasining salohiyati hozirgi futbolchilik emas o'zi. Nimadir bo'lyapti u yerda. Guruh bahslariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Qatar terma jamoasi guruhdanoq ancha qulay raqiblarga duch kelganligini ko'rishimiz mumkindi. Bizda misol uchun Ummon hamda Turkmaniston terma jamoalari 3-4 terma jamoalar edi. Endi ularni favoritlarga ko'rsatgan qarshiligini ko'ring-u. Livan bilan bugungi Livanning ahvoli u qadar yaxshi emas. O'zi menimcha Livan hech qachon yaxshi bo'lmagan bo'lsa kerak. Murabbiy yaxshi edi. Biz bilan o'rtoqlik o'yinda yaxshi o'yin ko'rsatgan edi, ammo baribir Saudiya hamda Qatarga yetarlicha qarshilik ko'rsata olmasdi va bu gollarda o'z aksini topdi. 6-ta gol urdi va Qatar boshlab oldi. Ya'ni oson gollar urishni sekin-sekin o'rtoqlik o'yinlari vazifasini bajarib berdi va Saudiya bilan 3-chi uchrashuvda xuddi biz Yaponiya terma jamoasi bilan qolgan holatimiz ularda vujudga keldi. Endi Yaponiya hamda O'zbekiston o'rtasidagi farq tan olaylik, Qatar hamda Saudiya o'rtasidagi farqdan kattaroq. Men uchun shunaqa.
umuman baribir Qatar hamda Saudiyani puli, xarajati, futbolchilarning salohiyati bir-biriga yaqinroq o'zi baribir. Garchi biz bilan o'yinlarda Qatar terma jamoasi yomonroq natija qayd etgan bo'lsa ham, gigantlar bilan yaxshi o'ynaydi. Yo'q, o'zi o'sha yutgan o'yinlarimizda ham menga Qatar yoqqan. Masalan, uchun esingizda bo'lsa, Krimets oxirgi daqiqada gol urgan. O'sha o'yinda 15 daqiqa 75 daqiqa davomida Qatar o'yin qilib tashladi. Men esimda-da, chunki o'yinni bu yer muxlis bo'lib tomosha qilganman. Juda ham og'ir bo'lgan. Endi gol bo'lmagan, shunaqa o'yinlar bo'ladi-ku, Qatarga biz rostdan ham noqulaymiz. Demak, mana shunday boshlandimi? Ikkita o'rtoqlik o'yini bormi? Va mana shu ikkita o'rtoqlik o'yinida gollarni ko'p urib oldimi? Va Saudiya bilan kechgan uchrashuvda gap Yaponiyadan qochishda ham edi u yerda. Ikkinchi o'rinni olgan terma jamoa Yaponiya bilan o'ynardi. Yana boshqa tomoni ham bor edi. Saudiya Arabistoni yutish kerak edi. Yutish kerak bo'lgan zimmasida yutish vazifasi bor terma jamoa qiynaladi o'zi bilsangiz. 2002 yili esingizda bor, Zidan ikkita o'yinni o'tkazib yuborgan va uchinchi o'yinga tushib Daniya bilan ikkita to'p farqi bilan yutish kerak edi Fransiya. Ikkita to'p farqi bilan yutqazgan. Lekin o'sha o'yinni agar hozir agar YouTube'da bo'ladigan bo'lsa ko'rib olishsa, Fransiya terma jamoasi yaxshi o'yin ko'rsatgan. Shunaqa bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Qiyin bo'ladi. Bitta terma jamoa biladi nima qilayotgan. Nargi terma jamoaning taktikasi bo'ladi. 0-0 lik o'yin emas, bu 0-0 bilan boshlangan o'yinlar boshqacha bo'ladi. Bunda 0-1 bilan boshlangan o'yinda va shu o'sha Saudiya bilan Qatar terma jamoasi o'rtasidagi o'yinda menga Saudiya Arabiston terma jamoasi ancha kuchli ko'rindi. Men Qatarning barcha o'yinlarini diqqat bilan kuzatib, o'zi hammasini ko'rdim. Imkon qadar hammasini ko'rdim va Qatar o'sha payti ikkinchi o'rinni qo'lga kiritadi deb o'ylagandim. Saudiya futbolchilarining ko'pkini hujumlari samarasi yakunlanaverdi va endi qarshi hujumda nafaqat Qatar, boshqa terma jamoa ham o'tib ketishi mumkin edi. Va Qatar oson tomonga ketdi, chunki tan olaylik, bugungi Iroq 2007 yilgi, 2008 yilgi qo'rqinchli Iroq emas. Shunda ham, o'sha o'yinda ham yana qaytib ko'rsangiz bo'ladi, Qatar terma jamoasining tartibli o'yini ko'zga tashlandi, ammo Saudiya Iroq terma jamoasi xuddi Saudlarga o'xshab turib, kuchliroq futbol namoyish etdi. Va yana menimcha to'xtalamiz bu masalada, ko'proq shu qiziqroq bo'lsa kerak. Saudiya Arabistonini bugungi pozitsiyasi, umuman hukumat pozitsiyasi, Qatarga bo'lgan pozitsiyasi ham Qatarning omadliroq ishtirok etishiga sabab bo'ldi. Bu keyinchalik yanada avjiga oldi. Chunki birorta muxlisi kelmagan, ummonlik muxlislar yonda ekan endi. Ummonlik muxlislar ishqibozchilik qilishyapti. Qatar degan so'zni ishlatish mumkin emas. Saudiya bilan Birlashgan Arab Amirliklari siyosati deyarli bir xil bu masalada. Mana shular ham bir mazlumroq bo'lib harakat qilganligi ham Qatar terma jamoasi futbolchilariga ruh berdi deb o'ylayman. Ilhom berdi. Boshqacharoq o'ynaydi bunday paytlarda. Saudiya bilan boshlandimi? Hali Saudiya bilan kechgan uchrashuvda ham, Iroq bilan kechgan uchrashuvda ham Qatar katta terma jamoaga aylanmagan edi, ishonavering. Qatar Janubiy Koreya terma jamoasini biroz bo'lsa ham omad bilan o'sha tasodifiy deyapmiz-ku futbolda. Bu so'zni qanchalik ishlatish-ishlatmaslik to'g'ri noto'g'riligi haqida emas gap. O'sha haqiqiy ikkinchi jamoa bo'lib o'ynadi va omadli bitta gol masalani hal qildi. Va o'sha o'yinda darhol Janubiy Koreya terma jamoasi futbolchilar javob berishdi. Ozgina var bor edi. Ana shu gol inobatga olinib qolgandi, misol uchun men o'ylaymanki, Janubiy Koreya terma jamoasi yutardi o'sha kuni. Xuddi esingizda bo'lsa, bir yil oldin 23 yoshlar o'rtasidagi musobaqada terma jamoamiz Janubiy Koreya bilan bahs olib borgan. O'sha o'yinda biz gol urganmiz va Janubiy Koreya javob bergan. O'shandan keyingi 5 daqiqa o'sha Validol ichib tomosha qiladigan o'yin bo'lgan. Janubiy Koreya, Janubiy Koreyaligini istalgan yoshda namoyish eta oladi. Baribir futboli katta. Qizil kartochka olib qolgan. Va bu yog'i katta hisobni yakunlagan. Bunda ham shu hodisa sodir bo'ldi. Germaniya terma jamoasini ular qanaqa yutgan bo'lishsa, Qatar terma jamoasi ham ularni shunaqa yutdi. Va to'g'ri aytishimiz mumkin, Qatar o'sha saralash bahslarida Felix Sanches kelganda 2017 yili yoshlardan bu yoqqa o'tkazildi. Chunki asosiy futbolchilari uni tarbiyalagan va Osiyo chempioni bo'lgan, bejizga emas. 17 yili Fasatti ketdi terma jamoadan. Ketgandan keyin ham baribir trener hamda futbolchi o'rtasidagi o'ziga yarasha munosabat ham bordi. Sulsher kelgandan keyin Manchester United menimcha taktik revolyutsiya qildi ozgina.
ammo tan olaylik bu yerda ko'proq o'sha Mourinho'dan qutilganlik effekti bor. Keyin futbolchilarga erkinlik berganligi va yangicha bir futbol bilan kirib kelmadi, balki siquvdagi futbolchilarni qo'yib yubordi. Mana shuning o'zi Pogbadek iqtidoriga esa kifoya qilardi. Qatarda nisbatan shunaqa kichkinaroq hodisa sodir bo'ldi va 3-2 hisobida aynan o'sha saralash bahslarida guruhimizda edi. Bittagina g'alabasi o'zi, arzimagan g'alabasi Janubiy Koreya terma jamoasi ustidan bo'lgan. Va bu ham futbolchilarga ruh beradi va mana shu o'yinda ikkita narsa sabab bo'lib turib Qatar terma jamoasi Birlashgan Arab Amirliklari bilan yarim finalga chiqdi. Endi Birlashgan Arab Amirliklari ning bosib o'tgan yo'liga e'tibor qaratsak, shu yerda to'qnash keladi-da endi hamma narsa. Qatar terma jamoasi Janubiy Koreya terma jamoasini yengandan so'ng endi finalga bemalol chiqa olishi mumkinligini anglab yetdi. Biz ham aytdik, hatto agarda Avstraliyadan o'tib ketadigan bo'lsak finalga borar ekanmiz dedik va ko'p ehtimol bilan shunaqa bo'lardi deb o'ylayman. Men hozir bu yerda Kuperni himoya qilib, bu haqda emas-ku endi suhbat asosan. Shunaqa bo'lardi, sababi Koreya to'qnash kelmas ekan bizga. To'g'rimi? Biz Birlashgan Arab Amirliklarining yo'li bilan ketardik va ko'p ehtimol bilan Birlashgan Arab Amirliklariga kuchimiz yetardi. Chunki Qirg'iziston terma jamoasi bilan kechgan bahsda ko'rdikki, ularning himoyasida ko'pgina kamchiliklar bor. Endi Qatar bilan boshqa masala, hozir o'shanga to'xtalmoqchiman. Qatarning bosib kelgan yo'lini ko'rdik. Birlashgan Arab Amirliklarining bosib kelgan yo'li biroz boshqacharoq. Yurak urishiga o'xshab turib, shunda ham sekin uradigan yurakka o'xshab turib, bir xil o'yinlarni ko'rmadik. Qatarda baribir nisbatan golli o'yinlar ko'p bo'ldi. Baribir hujumchilar erkinroq harakat qildi va ularga erkinlik mana shu omillar bilan o'sha taqdiriy yo'l bilan inom etildi deb o'ylaymanda. Lekin Birlashgan Arab Amirliklari birinchi o'yinning o'zida qattiq zarba qabul qildi Bahraynda. Hakamlar qo'llab yuborishdi. Bu narsa bari futbolchilarga ta'sir qiladi. Futbolchilar o'zlarini aldasha olmaydi, o'yindan chiqib turib ular yutqizganliklarini bilishadi. O'zi guruhdan Birlashgan Arab Amirliklarini mana shu eng zaif guruhdan zo'rg'a chiqqanligining o'zi bu terma jamoa u qadar salohiyatli emasligini ko'rsatadi. Buning ustiga Umar Abdurahmon yo'q edi. Bu katta simo. Endi Osiyo Messisi deb ta'riflanadigan darajadagi futbolchi Zakkironi bilan mayli kelisha olmagani, boshqa narsalari bu boshqa masala, lekin yo'q edi. U bo'lganda butunlay Birlashgan Arab Amirliklari boshqa bo'lardi. Chunki Osiyoda mana shunaqa iqtidor egasi istalgan, mana shu Umar Abdurahmonni istalgan terma jamoaga qo'y, Erongami, Janubiyga, u yerda figura bo'la oladi. Shu darajadagi farq. Demak, Birlashgan Arab Amirliklari nafaqat ikkinchi tarkibi, balki o'zining asosiy bir sarkardasisiz keldi deb o'ylayman. Bu Zakkironi tepasida tursa ham o'sha futbolchilar saviyasi. Keyingi o'yinda yutdi, to'g'ri, ikkita o'yinda yutdi va Avstraliya Qirg'iziston terma jamoasi bilan tushdi. Qirg'iziston albatta guruhning o'zidan chiqqanligi katta gap edi va umuman bosimsiz maza qilib o'ynayotgan terma jamoa edi. Ularning oldiga hech qanday vazifa qo'yilmagan. Filippinni yutish kerak bo'ldi, bilardi kelishdan oldin. Ikkita terma jamoa, bu Xitoy hamda Janubiy Koreya, to'g'rimi? Va ulardan misol uchun yengilish ikki xil bo'ladi-yu. O'sha Jaloliddin Manguberdining mashhur gapini eslayman. Chingizxon kirib kelayotgan paytda oldimizda ikkita o'lim turibdi. Kalitni topshirsak ham o'ldirar ekan, ko'rsatdi Samarqandda, Buxoroda kalitni topshirmasa ham o'ldirar ekan. Qaysi o'limni tanlaysizlar degan-ku. Shunaqa ikkita yengilish varianti turganda ular mag'rur yengilishdi. Masalan, uchun yutib turgandi Xitoyni, to'g'rimi? 1-0 hisobida. Keyin Xitoy ikkita gol urib turib o'ziga kelib oldi. O'shanda ham hakamlar Xitoyga ozgina yon bosishdi. Endi bu yerda atayin qilmagan bo'lsa kerak, inson faktori var yo'q edi. Ammo Birlashgan Arab Amirliklarida men o'ylayman, baribir u var bo'ladimi, varsizmi? Var bo'ladigan paytda yordam ham bera olishmadi. Avstraliya bilan kechgan uchrashuvda. Demak, rol o'ynar ekan-da. Va Qirg'izistonni ham zo'r-bazo'r yutdi. Ochiq futbol namoyish etilganda qirg'izlar yutib ham ketishlari mumkin edi. Penaltida bemalol bosimsiz terma jamoa yuta oladi. Biz ko'rganmiz-ku. Zaif terma jamoalar ko'pincha yuta olishlari shu sababdan. Buni ustiga aniq zarba beradigan 3-dan 4 ta futbolchisi bor edi qirg'izlarda. Bulardan ko'ra saviyaliroq edi ular zarbada. Yutdi. Yutgandan keyin Avstraliya terma jamoasi bilan kechgan uchrashuvda gina ular rostdan ham raqibni kuchini hisobga olib turib, Zakkironining qo'li sezildi. O'zbekiston terma jamoasi bilan kechgan uchrashuv juda ham yaxshi kuzatilgan, ko'rilgan va
tan olaylik, o'sha o'yinda ham bittagina xato bo'lmaganda, bir kulgili xato bo'lmaganda himoyachining. O'shani bizning o'yinda qil. O'zbekiston terma jamoasi Birlashgan Arab Amirliklari bilan yaxshiroq o'yin ko'rsatardi. Demak, o'sha kuni shu narsa sodir bo'ldi baribirda. Ko'rasizmi, Birlashgan Arab Amirliklari o'ta cho'loqlanib yetib kelgandi Qatargacha. Qatar esa o'sib keldi. Farqi bor-da buni. Va o'sib kelib, aynan bugungi kundagi siyosiy holatda dushmani bo'lib turgan va butun arab olami tomonidan tan olinmayotgan, butun bir arab olamiga qarshi bir o'zi chiqayotgan va chiqayotganini ham aynan bu siyosatni unchalik men misol uchun chuqur tahlil qilmoqchi emasman, lekin mana shu ikkita tomonga agar baho beriladigan bo'lsa, men Qatar tomonidamanda o'zim. Ya'ni bu terma jamoat chempion bo'ladimi bo'lmaydimi farqi yo'q edi. O'sha kuni ular Saudiya Arabistoni bilan kechgan uchrashuvdagi holat yanada kattardi va buni ustiga mezbon uyda edi. O'zi shundoq ham neytral maydonda Birlashgan Arab Amirliklari hamda Qatar terma jamoasi o'rtasida o'yin o'tkazilsa, ko'p ehtimol Qatar yutishi mumkin bo'lgan farqdi. Ikkalasi endi kelib qoldi. Bo'ldi, futbolda bo'lishi mumkin. Bir oylik musobaqalarda shunaqa kutilmagan hodisalar bo'ladi. Islandiya porlaydi, boshqa davraviy o'yinlarda 2 yil davom etadigan saralash bahslarida ko'rmaymiz shunaqa terma jamoalar. Chunki unda haqiqat aks etadi. Bunda biroz tasodif bo'lishi mumkin. Mana shunday yetib kelganligi butun bir bosimni maydondagi futbolchilarga shunday yuklab qo'ydi. O'zi tayyor bo'lmagan, shunday ham o'yinni yengilishi mumkin bo'lgan futbolchilarga yuklatildi. Muxlislarning o'sha atrofdan kuzatishlari, Birlashgan Arab Amirliklaridan biz qaytib keldik. Qaytib kelganimizdan keyin u yerda o'zbeklar bor-ku, bir do'stimiz bor edi. U yerda biz bilan ozgina yurdi, ko'rsatdi yaxshi joylarini Dubayda. O'sha yigit yozyapti, hozir maktablarda ta'til berib yubordi. Agar yutadigan bo'lsa, falon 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 narsalar berilar ekan deb davlat tomonidan katta mukofotlar e'lon qilingan. Bolalarni duosi o'tadi deyishganda, bolalarga 2 kun ta'til beriladigan ekan agar yutadigan bo'lsa, bolalar ham Birlashgan Arab Amirliklariga muxlislik qilishgan. O'zi fuqarosi emas, fuqaro omini ham fuqarolikni bilasiz-ku. Saudiyadan ham o'tib ketdi hozir fuqarolikni olish masalasida. Juda ham qiyin. Mana shunaqa bosim bu maydondagi futbolchilarga tushdi. O'zi salohiyat e'tiboridan pastroq bo'lgan Birlashgan Arab Amirliklariga tushdi va juda ham xotirjam bo'lgan. Muxlislarsiz o'ynasa ham bosimdan, butun bosimdan boshlardagi bosim bo'lgan bo'lishi mumkin ozgina. Saudiya bilan bo'lgan o'yinda shundoq hamma bosimni ularga topshirib qo'yib, xotirjam harakat qildi va unaqa paytda bema o'yin ham chiqardi odam va natija ham yirik bo'lib ketdi. 4-0 hisobidagi g'alaba. O'sha o'yin misol uchun Birlashgan Arab Amirliklarining fojiasi edi. Agar bilsa, o'ylaymanki, Avstraliya yutqizib ham qo'yardi. Qirg'izlarga emas-u, Qirg'iziston yutqazish ularga biroz alam qilardi nimchorakda. Avstraliyaga yutqazish baribir Avstraliya-ku. Biz ham misol uchun hozir misol uchun Kuperni himoya qilayotgan taraf aynan raqib Avstraliya ekanligini aytib o'tdi bir ovutda degan so'z. Misol uchun penaltilar seriyasigacha borilganligi endi fakt bular ham. Endi yutqizilgandan keyin qiyinu, ammo baribir raqib Avstraliya ekanligini hamma bilib turibdi. Ular ham shunaqa o'zlarini ovutib olishlari mumkin edi. Mana shu e'tibor bilan Qatar finalga chiqdi va finalda garchi Yaponiya terma jamoasi mentaliteti, yaponlarning mentaliteti bosimni ko'tarishi yoki boshqa narsalarda yaponlar biroz boshqacharoqki mentalitet, to'g'rimi? Butun umr misol uchun o'sha orolda tabiat bilan kurashib kelayotgan, o'zi tarixiga qaraydigan bo'lsak ham o'sha Xitoy bilan bo'lgan munosabatlari hammasi yaponlarni istalgan paytda o'ziga kelib olishini ko'rsatadi. Shunaqa xalq. Lekin ular nega o'sha finalda yutqazib qo'yishdi desangiz, mana shu yerda men o'ylaymanki, Qatar terma jamoasining o'zi mana shu yo'lgacha yetib kelishidagi asosiy elementlar ko'zga tashlandi. Ya'ni terma jamoa muhim pallada mana shu futbolchilar. Endi unutildi, 6 ta o'yin unutildi, gollar unutildi. Endi Yaponiya bilan o'ynayapmiz va Yaponiya terma jamoasi ham biroz bosimdan xalos bo'lib kelgan. Sababi olimpiyachilar kelgan ko'pi. Olimpiada Tokioda bo'lib o'tadi. Qatarda 22-chi yilgi jahon chempionati bahslari bo'lib o'tadi. Ikkalasi ham o'zi bunday o'ylab qaraydigan bo'lsak, yoshlari bilan biroz yoshartirilgan tarkiblarni kelgan. Chunki Yaponiya
to'rtta ajoyib futbolchisini olib kelmagan, to'rtta Denisovni olib kelmagandi. Bu narsa bitta Umar Abdurahmonni ta'sirini aytyapmiz. Demak, boshqa Yaponiya bo'lardi. Boshqa va Eron terma jamoasi aynan o'sha Yaponiyaga yutqazib qo'ydi-ku. Yaponiya terma jamoasi, bilsangiz, biz bilan ham juda ham oson o'ynamadi deb o'ylayman. Guruhda ham ikkita qiyin uchrashuvda g'alaba qozondi. Keyingi o'yinlarda ham to'p nazoratini raqibga berib qo'ydi deb o'ylamayman. Rostdan ham ola olmadi Vietnam terma jamoasi. Yaponiyani mana shu tarkibi o'zi u qadar katta emasligini biz esdan chiqarib qo'ydik, sababi Eron tasodifan, endi buni men ham tasodifan deya olaman, o'sha kulgili gol bo'lib qoldi. Eron darvozasiga urilgan gol. Eron o'sha o'yinda bosim bilan o'ynadi. Eron katta terma jamoa bo'lib keldi. Hamma futbolchisi bilan gaplashsangiz, biz o'sha 7 ta o'rtoqlik o'yinni o'tkazgani keldik, kubokni olib ketamiz deb. O'sha 2002-yilgi Fransiya bo'lib kelishdi ular. Bu narsa yomonda endi, bu narsa ta'sir qiladi va birinchi goli o'zlarining aybi bilan bo'lib qolganligi va darhol ketidan penalti qo'yilganligi, penalti endi tasodifroq-ku endi. Chunki qo'l tegib ketishi mumkin. Mana shunday bo'lganligidan endi 2-0 dan keyin jamoa sochilib ketdi. Endi raqib baribir Yaponiya edi. Va 3-0 hisobida g'alaba qozonganligidan biz Yaponiyani o deb yubordik, lekin oldingi o'yinlarga boy eslatdim-ku, unaqa emas edi. Shunday bo'lib qoldi. Bitta o'yinda bo'lishi mumkin. Va Yaponiya bilan Qatar, bugungi Qatar shu terma jamoa va shu Yaponiya terma jamoasi o'rtasidagi farq, garchi hisobda o'z aksini topmagan bo'lsa ham, Qatar haqli. Mana shu o'yinda hech qanday tasodifsiz o'zini mana shu 2004-yildan beri davom etib kelayotgan ishlarini ko'rsata oldi deb o'ylayman. Chunki birinchidan musobaqa davomida ularda paydo bo'lgan shijoat, ruh butunlay o'zgaradi. 6 ta o'yinda bilasiz, har xil bosib kelib, futbolchilar oila bo'lib ketadi. 4 ta o'yinda terma jamoamiz qanchalik o'zgarganini sezdim. O'rtoqlik o'yinlarda ham bordim. Unda boshqacha edi. Baribir musobaqa futbolchilarni o'zgartirib yuboradi. Ba'zi futbolchilar kashf etiladi. Mana shu e'tibor bilan Qatar bu yerda xotirjamlik, bosim, yana qanaqadir faktorlarni o'rtaga qo'ymayman, balki haqiqatdan ham yutadigan o'yin qildi. Ya'ni klass dedi-yu, klass yuqori ekanligini o'z tasdig'ini topdi. Qaychi uslubida raqib darvozasi ishg'ol etilyapti, keyingi gol ham chiroyli kiritilayotganligi va ba'zi kichkina omillar bo'ladi. Yaponiya terma jamoasi 2-1 qilgandan so'ng endi o'ziga kelayotgan paytda yana penalti bo'lib qoldi. Bu 2-1 qila olgan edi shu paytgachada, baribir. Shuning uchun Qatar terma jamoasini mana shu oxirdagi finaldagi o'yinidan qarab turib, baribir buni tagida ko'p sabablar bor va Qatar haqli ravishda musobaqa g'olibiga aylandi degan xulosani yetaklaydi. Chunki buncha mablag' sarflangandan keyin hattoki futbolchilar ham, hattoki murabbiy ham, hattoki o'sha Espayrmi maktabini bu yerga olib kelgan katta-katta sarmoyalarni tashlagan insonlar ham bilmagan bo'lishlari mumkin yetilgan paytini. Lekin mana shunday musobaqalarda bildirib qo'yadi. Terma jamoa o'zining salohiyatini ko'rsatib qo'yadi. Bunga aytaman, juda ko'p omillar bilan yetib kelgan bo'lsa ham, o'sha o'yinda men o'ylaymanki, Qatar terma jamoasi ana endi, chunki misol uchun tasodifroq yutish kerak bo'lgan terma jamoa bor, 2-0 dan keyin himoyaga e'tibor qaratadi, hujum qilmaydi. Xotirjam o'ynayapti. Mana shu tomoni bu yigitlar o'zlarida ichida ishonch borligini ko'rsatib qo'ydi. Ya'ni biz chempion bo'lgani kelgandik deb o'zlari oldinroq ishonmagan bo'lishlari mumkin. Ana shu o'yinda ishonishgandi. Va o'ylaymanki, Yaponiya terma jamoasi ga mana shu mag'lubiyat Osiyo futboli uchun juda ham noxush xabar bo'ldi. Chunki Yaponiya bir musobaqani yutqizsa, keyingi Yaponiya juda ham qo'rqinchli bo'ladi. Tokioda ham, boshqa musobaqalarda ham mana shunday Yaponiyani ko'rishimizga to'g'ri keladi. Afsuski, endi yana Qatardek ajoyib terma jamoa ham paydo bo'ldi. Lekin ular hozir ham O'zbekiston terma jamoasi varianti tanlanadigan bo'lsa, bilmayman, o'ynab ko'rish kerak. Harlaki mana jahon futbolidagi eng jiddiy qarama-qarshilik deb qaraladigan Real va Barselona jamoalari o'rtasidagi qarama-qarshilikda ham uni tag zamirida baribir siyosiy jihat ko'proq rol o'ynaydi va o'zi futbolda juda ko'p ko'ramiz, haligi
qanchalik sport siyosatdan tashqarida degan fikrni ilgari surmaylik. Siyosiy jihatdan bir-biriga qarama-qarshi kelib turgan davlatlarni futbolchilari maydonga tushib qolishi o'yin juda bir prinsipial ahamiyat kasb etadi va o'shanda muxlislarni o'zini tutishi ham boshqa keyin chetdagilarni ham qanaqadir e'tibori yuksaladi. Ya'ni o'sha e'tibordan boya siz qisqacha to'xtalib o'tdingiz. Ya'ni ayni paytda Qatar davlatiga nisbatan iqtisodiy sanksiya joriy qilingan va ushbu sanksiyani tepasida Saudiya Arabistoni davlati turibdi va Birlashgan Arab Amirliklari ham ularni qo'llab-quvvatlayapti va Qatar mana shu turnirda o'zini qaysidir ma'noda ikkita ashaddiy siyosiy raqibini yenga olgani ham chempion bo'lish omiliga jiddiy ta'sir ko'rsatdi deb o'ylaysizmi? Albatta endi futbolchilarda unaqa kayfiyat ko'rmadim o'zi boshidan. Chunki Qatar terma jamoasi misol uchun yo'lda Koreya Janubiy Koreya yutqazib qo'ydi deylik. Hech qanday bir fojia sifatida qabul qilmas Qatar xalqi. Chunki Qatar terma jamoasi ko'proq 2022 yilgi musobaqaga tayyorgarlik ko'ryapti va o'shanda ham menimcha sharmanda bo'lib qolmaslik uchun harakat qilayotgan edi. Endi ularni hozir endi ularda bosim paydo bo'ladi. Hozirga aytayotgan gapingiz to'g'ri. Bu ko'proq ana shu Qatar terma jamoasi tepasida turgan rahbariyatda o'sha kayfiyat bo'lishi mumkin. Va muxlislarda turgan gap edi. Boya aytib o'tdim bir qismini Birlashgan Arab Amirliklari muxlislarini o'zini tuta olmaganligi, har xil oyoq kiyimlarini maydonga otishganligi menda yutqizishni ham bilish kerak deb yozishdi-yu. Bunaqa payt qiyin bo'ladi. Siyosat baribir futbolga ham boshqa sport turlariga ham kirib kelgan, lekin men bitta narsaga xursand bo'lyapmanda. Boshqa sport turlarida misol xalqaro olimpiya qo'mitasi hamda FIFA faoliyatiga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, FIFA siyosatdan ustunroq deb o'ylayman. Ya'ni u bir mamlakatlarga sanksiya bera oladi va sanksiya berilayotgan yoki misol uchun Amerikani dushmani bo'lib turgan Rossiya, butun davlatlar o'sha paytda boykot e'lon qilib turgan paytda birgina FIFAning o'zi tura oldi, Rossiyada musobaqa o'tkazildi. Boshqa sport turlarida juda ham qiyin deb o'ylaymanda. FIFA siz aytdingiz-ku, siyosat futbolga baribir kiradi, iloji yo'q. Lekin futbol shu darajada katta sport turiga aylanib ketdiki va uning tepasida turgan odamlar mana shu mavqeyni anglab yetishganki, istalgan davlatga o'zlarining gaplarini o'tkaza olishadi. Bilasiz, misol uchun Kuvayt terma jamoasining ahvoli mana. Bitta hukumat futbolga aralashganligi uchun qanchadan qancha jarimalar, sanksiyalar FIFAni o'zi beryapti. Ya'ni bitta katta davlatga aylanib qolgan. Va u mana shu siyosiy kuchlar o'rtasiga tushib, o'zinikini qo'ya oladigan va o'zining hukmini o'tkaza oladigan dunyodagi kamdan-kam tashkilotdan biriga aylandi va bu tabiiyki Afrikaga ta'sir qiladi. Afrikaning orqasida kim turdi? FIFA turibdi. Bemalol deyapti va o'sha hakamlarni ta'siri baribir o'sha kuni Qatar endi Qatar yuta olmaydi deyapti hamma. To'g'ri, Qatarni puli bo'lishi mumkin. Neymarni Barselonadan shunday olib kelayotgan qatarlik shaxslar bo'lishi mumkin deyishimiz mumkin, lekin baribir mezbonning uyida-ku musobaqa. Mezbonni uyda ko'rganmiz-ku, oldinlari o'tgan asrda ehtimol FIFA bu qadar kuchli tashkilot bo'lmagandi. Hozir misol uchun FIFAni tashqarisidagi qoshidagi qo'mitalar bor. Ish ko'ramiz deyishsa, Infantinoning ustidan yoki Zeb Blatterning ustidan o'shalar qo'zg'adi va keyin kattarib ketdi-ku. Demak, mana shu omillar ham bor demoqchimanda va shu narsa bo'lganligi uchun o'rtada sizlarga adolatli maydonga tushinglar. Biz adolatni ta'minlab beramiz degan bir aniq ishonch turganligi uchun ham deb o'ylayman. Qatar yanada xotirjamroq harakat qildi deb o'ylaymanda. Chunki Avstraliya bilan kechgan uchrashuvda hakam 101mi 102 daqiqa o'ynatdi futbolchilarni. O'zi 5mi 6 daqiqa qo'shib bergan edi. Avstraliya yutib turibdi. Men hozir to'xtatadi deb o'yladim.
Birlashgan Arab Amirliklarini o'sha biz oldindan biladigan arabcha futbolni tutib qoldi. Juda haddan tashqari ko'p cho'zib yuborishdi. Adashmasam 4 daqiqa, umumiy olganda 4 daqiqa qo'shish cho'zishdi o'yinni. Lekin hakam hisoblay 90 daqiqadan keyin 101 daqiqada ham o'yin bo'layotgan edi. 11 daqiqa qo'shdimi? O'sha 5 daqiqa edi o'zi qo'shib berilgan daqiqa. 6 yo 7 daqiqa o'ynatdi. Darvozasi oldida xavfli vaziyat. Avstraliya tinimsiz hujum qilib yotdi. Oxirgi bitta zarba golga aylanishi ham mumkin edi. Demak, bu yerda siyosiy hech qanaqa qarshilik yo'q-ku. Afrika turibdi-da bu yerda orqada. Va unga hakamga qattiq tayinlanganki, hakam shunchalik qo'rqadiki va hakam shunchalik tashqi kuchlardan ihota qilinganki, bemalol Birlashgan Arab Amirliklarida uchrashuvni 111 daqiqasigacha olib boryapti. Men o'sha o'yinda qoyil qoldim. Demak, endi dedim, yarim finalda Qatarga qiyin Birlashgan Arab Amirliklariga qiyin bo'ladi. Bu yerda endi mezbon faktori, haligi siyosiy kuchlar degan narsa rol o'ynamaydi deydi. Chunki FIFA aynan shunaqa gapiriladigan gapni teskarisin qilishi mumkin-da. Shunday o'ynaylar deyish mumkin. Shunday o'ynashga, adolatli o'ynashga o'yinda hal qilinglar degan shart qo'yiladigan bo'lsa, ikki terma jamoa ham yo'q deya olmaydi-ku. Mana qo'yib berilgan to'rin o'rganib ketib qoldi. Ko'rasizmi, o'zi hamma narsa Qatar uchun qilingandek bo'ldi, lekin Qatar uchun qilingan bo'lsa ham, Qatarni bosib kelgan yo'li, o'sha mashg'ulotlar tinimsiz, o'sha Kataloniya uslubini joriy etishganligi, o'sha paytda 2008-yili, 2004-yili kirib kelgan bo'lsa, bilsangiz 2004-yili sekin-sekin Barselonani, 2009-yil Pep Guardiolaning Barselonasi asta-sekin tamal toshlari qo'yilayotgan paytga to'g'ri keladi. Bu yerda katta ishlar olib bor. Endi bilyapmiz-da. Men moziga qaytadigan bo'lsak, nima uchun, misol uchun, Barselona uslubi butun dunyoga joriy etilgandan so'ng, Ispaniya terma jamoasi Yevropa, ayniqsa jahon chempionligini qo'lga kiritayotgan paytlarida qilinmayapti ishlar. 2004-yili, to'g'ri, sababi 2006-yili Osiyo o'yinlari Qatarda bo'lib o'tadi. Qatar chempion bo'lgan o'shanda. Qatarda bo'lib o'tadi. Bu endi boshqacha. Osiyo o'yinlariga kuchli terma jamoalar bormagan. Shuni hisobidan bo'lgan. Mana shunga deb olib kelingan, lekin keyiniga sarmoya sarflanaverib, sarflanaverib to'g'ri yo'lga o'sha paytda tushib olganligini ko'ryapmiz. Mana hozir anglab yetilyapti. Xuddi Qatar o'zi yaxshi terma jamoa ekanligini faqatgina final o'yinida isbotlagani kabi bosib o'tilgan yo'llarni ham moziga qarab, hali Gollywood filmlari bo'ladi-yu, oxirida bir detal tashlab ketadi. O'sha detal kinoni, butun kino ssenariysini siz ko'rib kelayotganingizdan boshqa tomonga burib yuboradi, boshqatdan ko'rishga majbur qiladi. Gap bo'ladi yoki qotil boshqa bo'lib chiqadi. O'sha uslubi bor-ku, Gollywood ko'p. Hozir shunaqa bo'lyapti Qatarning futboli. Bunda orqaga qarasangiz, o'zi Qatar nima uchun bundan saroldiroq Osiyo chempioni bo'lmagan ekan degan savol tug'iladigan darajaga keldi. Lekin yana yoshlarga murojaat qiladigan bo'lsak, yoshlar 2017-yili Osiyo chempioni bo'lganliklarini ham unutmasligimiz kerak. Mana shu yoshlar bilan o'ynadi. Bosim ham yo'q edi. Va siyosiy omillar, mana aytayotganingizdek, hamma narsa ayqash uyqash bo'lib ketib, hammasi Qatar uchun degan musobaqa bo'lib o'tdi. Hatto O'zbekiston terma jamoasi ham yo'lda qolib ketgani ham sabab bo'ldi-da. Qatar uchun eng qo'rqinchli terma jamoa O'zbekiston terma jamoasi. Shundan o'tamiz o'zimiz, boshqa ilojimiz yo'q. 2007-yilda Iroq terma jamoasi Osiyo chempioni bo'lganda, o'sha paytda 2003-yilda Iroqda urushlar boshlangan va futbolchilarda qanaqadir bir boshqacha bir ruh paydo bo'ldi va Suriyada shunaqa ro'y berdi. O'sha paytda Iroqni g'alabasiga shunaqa ta'rif berildiki, tinchlikning urush ustidan qozongan g'alabasi degan bir o'ziga xos bir ramziy ma'noda ta'rif berishganda, Qatarni bu chempionligiga masalan siz qanaqa ta'rif berardingiz? Arab olami yarashiladi degan ta'rif bergan bo'lar. Rahmat. Xayrli aka, endi mana hozir siz aytdingiz, Qatar terma jamoasida endi bosim paydo bo'ldi. Ya'ni 2022-yilda Qatarda o'tkaziladi Osiyo jahon chempionati va endi Qatar terma jamoasi u yerga Osiyo chempioni sifatida boradi. Endi shu turnirda Qatar terma jamoasi hech bo'lmasa bir guruh bosqichidan chiqa oladimi? Qatar terma jamoasi emas, balki boshqa terma jamoa bo'lganda ham guruh bahslaridan faqatgina men eslagan jahon chempionatlarida Janubiy Afrika Respublikasi chiqa olmagan. Qolgan barcha musobaqalarda, hattoki o'sha paytlar u qadar kuchli terma jamoa sifatida ko'rilmagan Yaponiya yoki
Ayniqsa Janubiy Koreya yarim finalgacha borganini ko'rganmiz. AQSh 94-da. AQSh 94-da borgan, 98-dan gapirmasa ham bo'ladi Fransiya chempionligi va hatto o'rtoqlik o'yinlarida butun muxlislari tomonidan tanqid ostiga olingan, jurnalistlari tinmasdan terma jamoa sharmanda bo'ladigan Rossiya terma jamoasi ham musobaqada qanday mag'rur qatnashib berdi va shu qatnashib bergani natijalari hozirgi Rossiya futboliga ham anchagina turtki berayotganligini ko'ryapmiz. Terma jamoa ishonch bilan ketyapti, xotirjam o'ynayapti, to'g'rimi? Katta o'yinlarda. Ya'ni futbolchilar o'zlariga ishonishyapti. Men o'ylaymanki, Qatar terma jamoasi Osiyo chempionligini qo'lga kiritmagan taqdirda ham yaxshi o'yin ko'rsatadi deb o'ylayman. Sababi, birinchi sababi qur'a natijalarida musobaqa mezboniga yaxshi guruh taqdim etiladi. Birlashgan Arab Amirliklari misol. Rossiya terma jamoasining guruhiga e'tibor bering. Urugvay bor edi, Misr hamda Saudiya Arabiston terma jamoasi. Yengil terma jamoalardi baribir. Birontasi misol uchun yarim finalgacha yetib bormadi. Rossiyani o'zi faqatgina chorak finalga bordi shekilli. Urugvay ham bordi. Urugvay Portugaliyani yutdi, keyin Fransiya yutqazdi. Demoqchimanki, guruh unchalik kuchli emasdi. Bu yerda ham shunaqa bo'ladi Qatarda. U birinchi setkada ketadi va birinchi setkadagi kuchli terma jamoalar tushmaydi, tasavvur qiling. Ikkinchisi bo'ladi. Endi Qatar uchun 3-4 terma jamoalari ham yetarlicha qarshilik ko'rsatgan terma jamoalar bo'ladi jahon chempionatida. Ammo baribir nisbatan Osiyo chempionligi ularga yanada ko'proq ilhom beradi, yanada ko'proq shijoat taqdim etadi deb o'ylayman. Ularda bosim bo'lmaydi. Qatar terma jamoasi ishonavering, nima uchun bosim bo'lmaydi deyapman. Jahon chempionatida muvaffaqiyat qatnashsa ham hech narsa emas o'zi aslida. Bu kichkina mamlakat uchun buni ustiga futbolga chempionatini kuzatadigan bo'lsangiz, milliy chempionatida odam kirmaydi. Qatar o'zi futbolga boshlatib o'tdingiz-ku, futbol mamlakati emas. Bu yerda boshqa narsalar rol o'ynadi va boshqa masalada yutib chiqdi. Futbolda yutgandan ko'ra siyosatda ko'proq yutib chiqdi. Va bunda aynan moliya ko'proq mana shu tomonga tikish kerak. Spotladikmi deb turib, Birlashgan Arab Amirliklari bilan necha yillik raqobatini ham mahsuli bo'ldi. Birlashgan Arab Amirliklari ham boy davlat. Ular ham misol uchun qaysidir jabhalarda Qatar ham o'sha yo'ldan ketyapti-ku. Hattoki shunchalik aqlli yo'l tutyaptiki, yaqinda o'qigan bo'lsangiz, mehmonxonalar bekorga qolib ketadi-ku. Qatarda. Hozir mehmonxonalarni rosa qo'lib tashlaydigan bo'lsa, Qatar turistik davlat emas. Hamma borib, tomosha qilib, biroz boshqacharoq mamlakatda. Dubayni endi turistik mamlakatga aylantirib bo'lishdi. Birlashgan Arab Amirliklari. Hammasini o'sha katta-katta o'sha kemalarga mehmonxona qilib joylashtirilyapti-da. Suvni bo'yida bo'ladi, ham sharoit endi lyuks bo'ladi turgan gap. Va keyin yig'ishtirib olsa ham osonroqda, mehmonxona bo'lib, ortiqcha dahmaza bo'lib turmaydi. Misol uchun Rossiyadagi maydonlar hozir xalaqit beryapti. Bir yilning ichida ularni ushlab turish, ularga sarmoya tashlab turish kerak bo'ladigan joylarda Rossiyani ham ba'zi o'rtamiyona klublarni qurib yetmaydi-da kelajakda tushib ketishi mumkin. Bizda misol bo'lardi-yu universiada. Mana o'tgan yili ikkita musobaqa bor. Mana Bunyodkor stadionida chiroq o'chib qoldi. Qarz borligi uchun. Hattoki aytmoqchi bo'lganim, bizning sharoitda ham qiyin. Muhim o'yinda Paxtakor markaziy stadionida ham chiroq o'chib qolgan. O'sha yutqizgan o'yinimizda. Shuning uchun menimcha Qatar yana bosimsiz harakat qiladi, xotirjam o'ynaydi va bir narsa qo'rqityapti endi. Qatar muxlislari ko'p ham bo'lmasa kerak-ku, lekin Osiyo Gollandiyasiga aylanish ehtimoli bordi. Chunki Gollandiyada ham o'sha futbol rivojlangan, to'g'ri mahalliy aholisidan chiqqan futbolchilar ham, yulduz futbolchilar ham ko'p bo'lgan, lekin o'sha Surinamdan olib kelingan futbolchilar, gullitlarni oladigan bo'lsangiz, Raykartlarni oladigan bo'lsangiz, tagi boshqa mamlakatdan kelgan futbolchilar. Belgiyada ham o'sha siyosat davom etyapti, bolalar futboliga bo'lgan e'tibor va juda ko'p Fransiyadan boshqa millatdan kelgan futbolchilar, musulmon millatlari ko'p hozir Belgiyada, Bryusselda bozorda arab tilida gaplashishar ekan. Masalan, Marokashlikni ko'pdi. Tushunishmaydi. Bizda ba'zi bozorlarda misol Samarqandda misol tojikchada gaplashasiz-ku, chunki aholi, o'sha yerdagi sotuvchilar keyin uzoq davom etgan holatdan kelib chiqib mana shunaqa bo'ladi. Bu ayb ko'riladigan ish emas, tabiiy holatda. U yerda buni ustiga arab xalqlari o'sha Bryusselga borayotgan yoki Gollandiyaga borayotgan arablar tug'averadi,
mahalliy aholi esa yevropaliklar, top yevropaliklar, bilasiz qanaqa kamayish ketyapti. Mana shu narsalar yillar o'tgani sari sezilyapti. Belgiyada har xil futbolchilar bor terma jamoasida va Belgiya davom etyapti. O'sha biz o'sha 2002-yilgi 2000-yilda Belgiyada Gollandiyada o'tkazilgan jahon chempi. G'alati edi terma jamoasi esingizda bo'lsa. Boshqacharoq terma jamoa edi. Kuchli emas, o'rta miyona Ruminiyalarga o'xshagan, Vengriyaga o'xshagan terma jamoa edi. Yomon emas, bir ikkita futbolchilari bo'lardi. Qora tanli bir ikkita futbolchisi bo'lardi. Ammo baribir o'sha bitta Vilmos chiqqan, to'g'ri. Lekin hozirgi Belgiya terma jamoasi birinchidan FIFA reytingida birinchi o'rinda turibdi. Bejizga emas, chunki stabillikni saqlagan terma jamoagina birinchi o'ringa chiqadi. Va yutqizsa jahon chempioniga yutqizdi. Musobaqada jahon chempionatida. Va Qatarda ham shu narsa davom etishi mumkin. Endi biz dasturimizda ko'proq bunga Jamoliddin do'stimiz qarshi chiqdi. Baribir kelajakda bitta odamning fikri bilan o'zgarib ketishi mumkin bu narsa. Endi buncha qurilgan narsa bitta odamning fikri bilan o'zgarmaydi. Sudandan qancha oilalar Al-Muizga o'xshab turib olib kelinganini bilmaymiz. Keyinchalik bilamiz. Qatarni keyinchalik bilyapmiz. Shuning uchun bitta katta terma jamoa paydo bo'ldi deb o'ylayman. Hozirdan qo'rqmasdan. Xayrulla aka, sizga so'nggi savolim. Mana siz milliy O'zbekiston milliy terma jamoasi bilan mashg'ulotlarda, o'sha yig'inlarda qatnashdingiz. Yarim yil yurdingiz, Avstraliyaga ham bordingiz. Turkiyaga ham bordingiz va Osiyo Kubogiga ham borib keldingiz. Endi mana Ektor Kuperni biz bilamiz, o'sha vaqtida Valensiya bilan ketma-ket 2 marta Yevropa Chempionlar Ligasi finalida o'ynagan, keyinchalik Interda ishlagan, Misrni jahon chempionatiga olib chiqqan. Lekin endi biz amalda endi hozirgi voqealik shundan iboratki, O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiy. Endi shu murabbiy sizni nazaringizda O'zbekiston terma jamoasini 2022-yilda Qatarda o'tkaziladigan jahon chempionatiga olib chiqa oladimi? O'zi bilsangiz, Temur, terma jamoamizning haqiqiy salohiyati 5-6 terma jamoamiz deymiz Osiyoda. O'zi bu to'g'ri. Sababi Osiyo chempionati boya aytib o'tganimizdek, talo topdi, bir kubkaga o'xshaydi. Kimdir porlab chiqib qolishi mumkin va o'sha qisqa vaqt ichida ba'zi futbolchilar jarohat olib qolishi mumkin. Misol uchun ikkinchi tarkib bilan Yaponiya bilan o'ynaganimizdek o'ynash mumkin. Sabablari bor-da, chunki 3 futbolchida sariq kartochka bor edi. O'sha o'yinda sariq kartochka olib qo'yadigan bo'lsa, Avstraliya bilan o'ynaymizmi, Saudiya bilan o'ynaymizmi, nima farqi bor degan vaziyatga tushib qoldi ko'pchilik. Bu biroz qiynab qo'yadi. Terma jamoani haqiqiy salohiyatini ochib bermasligi mumkin. Kimgadir yomon tomoni boya Qatarga aytib o'tganimizdek foydali tomoni ketadi. Biz qur'a biroz adolatsizlik, Qirg'iziston 3-chi o'rinni olib turib Birlashgan Arab Amirliklari bilan o'ynaydi-yu. Yaponiya terma jamoasi 1-chi o'rinni qo'lga kiritib, yana bir jahon chempionatida ishtirokchisi Saudiya bilan o'ynaydi. G'alati endi 24 bo'lgandan keyin shunaqa bo'lib ketdi. Mana shu omillardan kelib chiqib, bizning terma jamoamizning haqiqiy salohiyati, haqiqiy o'rni jahon chempionat saralash bahslarida ko'zga tashlanadi. Ozgina qoladi. Babayan boshchiligida ham, rosa tanqidlarga uchragan Babayan ham terma jamoamiz bilan oxirgi o'yinga qadar o'ynadi. To'g'rimi? Oxirgi o'yinda to'g'ri 4-chi o'rinni olib qolib ketdik deyishimiz mumkin. Turnir jadvaliga qarasak, lekin o'sha o'yinda yutsak chiqishimiz mumkin edi. Shu darajadagi holatda. Demak, nima uchun aytyapman bu gaplarni? Bizni terma jamoamizni kayfiyati, holati qisqa muddatli musobaqalardan ko'ra davraviy o'yinlarda bir o'ziga kelib olib, xotirjam bo'lib, shunaqa millatmi shekillidagi choyxonada o'tirib, bir choyni xo'plab, bemalolroq harakat qiladigan bo'lsak, bor imkoniyatimizni ishga solishimiz mumkin. Abramov boshchiligidagi terma jamoamiz ham hattoki, ishonavering, 4-chi o'rinni qo'lga kiritgan bo'lsak ham, o'sha kamchilik, o'sha yo'ldagi qurbonlar hisobiga boru, xuddi jangga o'xshaydi, tez bo'ladi-ku, o'shalarning hisobiga, misol uchun, Nesterov turmagan vaqtda oxirida bari o'z ta'sirini o'tkazgandi. Abramov ko'rmadik biz, keyinchalik agarda imkoniyat berishganda, ehtimol saralash bahslarida boshqacharoq salohiyatini ko'rsatib berdi, imkoniyat berilmadi unga. Menimcha eng adolatsiz munosabat futbol tarixida, bizning futbol tariximizda Abramovga bo'lgan. Endi mana shulardan xulosa qilib chiqadigan bo'lsak, Ektor Kuperga aynan davraviy o'yinlar o'zi murabbiy o'laroq ham aytyapsiz Valensiyani Chempionlar Ligasida finalgacha olib kelgan va o'zi chempionatda ham yomon o'ynatmagan. Va bu narsa
asosan mana shu 1 yil davom etadigan musobaqada. Bunaqa qisqa muddatli emasdi Chempionlar Ligasi ham. Va Misr terma jamoasini jahon chempionatiga olib chiqishida ham to'g'ri Saloh faktor bo'lishi mumkin Muhammad Saloh. Lekin endi tan olaylik, Jazoir terma jamoasida ham Mahrez bor. Agar yaxshi murabbiy bo'lmasa, Afrikani bunaqa terma jamoalar futboli yaxshi. Marokashda ham bir ikkita o'sha Juventus o'ynagan futbolchi bor, boshqa salohiyatli futbolchilari bor endi. Agar Saloh bilan solishtiradigan bo'lsak, ular pastroq bo'lishi mumkin. Ammo Salohga o'xshagan nechta futbolchilari bor terma jamoalar qolib ketadi Afrikada, aynan Afrikada. To'g'rimi? Demak, baribir murabbiyni qo'li bo'lgan va murabbiy osonroq ishlagan. Endi Misr terma jamoasini Afrika Kubogida finalga olib chiqqanida men ko'rib chiqdim, ataylab Kuper bilan ko'p gaplashdimda. U yerda endi bitta narsani tushunib oldi Ektor Kuper. Bu terma jamoa bilan, O'zbekiston terma jamoasi bilan penaltilar seriyasigacha o'yinni olib bormaslik kerak degan yakdil bir fikri kelib oldi. Chunki u Misr bilan yarim finalda Cote d'Ivoire terma jamoasiga to'qnash kelib qolgan, 1-1 hisob qayd etilgan. Penaltilar seriyasida Misr yutgan. Misr yutgan Cote d'Ivoire'ni. Sababi bu yerda endi ko'proq xarakter rol o'ynaydi. Biz mana shu katta musobaqalarda Paxtakordan boshqa penaltilar seriyasida Paxtakor endi klub. Terma jamoamiz 3 marta o'ynagan bo'lsa, adashmasam, eslatib yuborarsa agar Bahrayn terma jamoasi imkoniyatni boy berganmiz. Yordaniya terma jamoasi imkoniyatni boy berganmiz. Bular arablar. Mentalitet e'tibori bilan, xarakter e'tibori bilan hissiy xalqlar, hissiy xalqlarni yutsa bo'ladi. Lekin sovuqqon, misol uchun Koreya, Yaponiya terma jamoalarini umuman penaltilar seriyasida yutish qiyin deb o'ylayman. Chunki penaltilar seriyasida zarbani aniq yo'llash rol o'ynamaydi, futbolchining holati rol o'ynaydi. Ruhiyat. Nima uchun misol uchun Italiya, Angliya terma jamoalari ular ham hissiy xalqdi. Nemislar qachon yutqizganini ko'rgansiz penaltilar seriyasida. Shunaqa sovuqqon Avstraliya shunaqa sovuqqon edi. O'zi men aytdim, penaltilar seriyasiga o'sha o'yindan oldin gaplashganimiz yigitlarni penaltilar seriyasiga hech bormaslik kerak. Borsa yutqizadi dedim. Sababini aytdim. Endi u yerda shunaqa holatga terma jamoani ichidagi muhit qo'ying, yutqizuvni gapirmang degan kayfiyatda turadi. Chunki mukofot pullari ham bor edi. O'ylash joiz emas darajaga chiqqan edi. Lekin endi bari jurnalist bo'lganligim uchun biz terma jamoamiz peshanasiga agar yutqazish yozilgan bo'lsa dedim. Penaltilar seriyasi yutqazib bersin dedim. Chunki penaltilar seriyasiga chiqsa baribir yutqazadi dedim. Bu yerda gap misol uchun birinchi penaltini misol uchun odil tepmaganida yoki Marat Bikmayev oxirgi penaltini tepganda emas, balki futbolchini o'sha jarima maydonchasigacha yetib kelishida uni kimligi rol o'ynaydida. Misol uchun Messi ham, Ronaldo ham penaltilar seriyasida yutqazgan o'yinlari bo'lgan. To'g'ri, Ronaldoga muvaffaqiyat keltirgan o'yin Manchester Unitedda. Messi esa musobaqani yutqizgan. Agar misol uchun shu penaltidan aniq tepish kerak bo'lsa, dunyoda endi Ronaldo, Messi aniq tepadida. Lekin ular ham tepa olmayapti-ku. Shu yerda nima rol o'ynaydi desa, mana shu yerda bosimni yenga olmaslik rol o'ynaydi va tan olavering, o'zbek yigitlarida bu narsa yaqin yillarda shakllanishi juda ham qiyin. Shuning uchun penaltilar seriyasiga bormasligimiz kerak. Bahrayngaki o'sha yili 2004-yil statistikani yaxshi bilasiz. Yutqizmasdan kelganmiz. Bunaqa musobaqa bo'lmagan, alam qilgan. 3 o'yinda 1-0 hisobda yutib, chorak finalda Bahrayndi 2-2 hisobida durang o'yinda yaxshi o'yin ko'rsatib, futbolchilarimiz salohiyati zo'r, yoshlar chiqib kelayotgan paytda Bikmayevlar, Geynrixlarni qanday avlod yetishayotgan payt. Hozir ham shunga o'xshab ketadi, masalan, Elmurod, Shomurodov, Eldor Shomurodov yoki Javohir, Otabek ko'p endi bular. Jaloliddin Masharipov aynan kreativ futbolchilarni yetishib kelayotganligidan xulosa qiladigan bo'lsak, Kuperga imkoniyat berish kerakmi, bermaslik kerakmi deb savol berasiz deb o'ylovdimmi? Bu savol o'zi o'rinsiz. Chunki Kuperni olib kelishayotgan paytda o'zi jahon chempionati uchun olib kelingan. O'zi bir istalgan murabbiyga, salohiyatli murabbiyga, tajribali murabbiyga imkon beriladi. Bu insofdan bo'ladi, chunki boshqa murabbiylargaki ozgina imkoniyat berildimi, oxirigacha kutildimi, Kuperdek tajribali murabbiyga berish kerak. To'g'ri, hozir ko'p ba'zi tanqidiy fikrlar bo'lyapti. Kuperning taktikasi, uslubi noto'g'ri yoki bizning futbolchilarimizga sinmayapti deyapti, lekin Kuper men ishontirib aytaman, endi dunyo ko'rgan murabbiylar istalgan paytda taktikasini o'zgartirish mumkinligini ko'rsatdi.
0-4 hisobida yutqazib qo'ygandan keyin birdan hujumkor futbol namoyish etishga tushdi. Futbolchilarni ko'proq hujumkor futbolga tayyorladi-yu, lekin o'rtoqlik o'yinlari bo'lmaganligi uchun xatosi ham bo'ldi, bo'ylayman. Birinchi o'yinda Ummon yaxshi o'yin ko'rsatganligi uchun Ummon boyaganmi Livan bilan Shimoliy Koreya emas edi. Guruhdan chiqish uchun kelgan edi. Guruhdan chiqdi ham-ku, endi Eronga duch keldi. 3-chi o'rin qiyin edi. Qirg'iziston, Birlashgan Arab Amirliklari bilan o'ynayapti. Adolatni qarang-da, taqsimotni. Xullas, mana shulardan kelib chiqadigan bo'lsak, Kuper agarda mana shu yigitlar bilan buning ustiga yaxshi bir avlod yetishib chiqayotganligini ko'ryapmiz. Bemalol yaxshiroq munosabatda bo'ladigan bo'lsa va Kuperdek misol uchun futbolchining kimligiga, qaysi jamoada o'ynashiga, qaysi shaharlik ekanligiga, qaysi viloyatdan ekanligiga qaramaydigan murabbiy o'zi kerak edi. Oldingi murabbiylarni cheksiz hurmat qilgan holatda aytamiz. Baribir u har birida bittadan haligacha ruschada aytganda lyubimchiki bor edi. Bor edi. Endi bu ayblaydigan narsa emas-da, chunki jahon futbolida ham ko'ramiz, klubdan klubga o'tganida, misol uchun Gvardioladek murabbiy ham darvozabonni olib kelishi, boshqa masalalar kuzatiladi. Bu ayblanadigan narsa emas, chunki uni yaxshi biladi. Lekin Kuperda aynan shu narsani imkoniyati yo'q-da O'zbekistonda. Va ko'ryapmiz, musobaqa davomida o'zgartirib bordi. Men o'ylaymanki, Eldor Shomurodov birinchi o'yinda mana shunday porlab, boshqa murabbiyda, ko'pgina murabbiyda porlaganda ham ikkinchi o'yinda Marat Bikmayev tushardi deb o'ylayman asos tarkibda. Lekin darhol o'zgartirdi. Davron Hoshimov variantida o'zgartirdi. Sardor Rashidovni darhol o'zgartirdi, chunki mashg'ulotlarda Sardor yaxshi o'yin ko'rsatayotgan edi. Men ko'rib keldim-ku. Birdan o'zgartirdi. Tajribasiga ishondi, yo'q, tajribasi ham hozircha, demak, o'yinga tayyor emas ekan dedi. Va darhol uni o'rniga o'ynagan Hamdamov menimcha musobaqaning eng yaxshi o'yinchilaridan biriga aylandi. Shuning uchun Ektor Kuper varianti hozirgi kunda eng yaxshi variant deb o'ylayman. Agarda ketib uning o'rniga misol uchun Keyrush mana shunaqa variantlar bo'lganda-ku o'ylab ko'rish mumkin edi. Lekin unaqa bo'lmaydi-da. Bilasizmi bizda qanaqa bo'ladi? Bizda ketdi mana ko'rdinglar-a. Mana chet eldan kelgan murabbiy ham hech narsani qila olmadi. Dib turib Temur Kapadzega yoki Ravshan Haydarovga topshiriladi terma jamoa. Men ularni hurmat qilaman. Ular terma jamoamizni yaxshi o'yin ko'rsatishdi, lekin misol uchun terma jamoada katta baza yaratish uchun baribir katta murabbiy kerakdi va aynan u xorijlik bo'lganligi shuncha javrab keldik endi. 2 yil 3 yil ishlab bersa. Aka, taklifimizga rozi bo'lib ko'rsatuvda ishtirok etganingiz uchun rahmat. Umid qilamizki, siz bilan bu studiyada yana boshqa turli mavzularda suhbatlashamiz. Mana shuning bilan ko'rsatuvimiz yakuniga yetdi. Umid qilamizki, O'zbekiston terma jamoasi 2022-yilda o'tkaziladigan jahon chempionatida qatnashadi va arab dunyosi albatta birlashadi. Salomat bo'ling.